assalomu alaykum va rahmatulloh o'tgan bir haftada diniy ma'rifiy sohada ko'plab yangiliklar va xayrli ishlar amalga oshirildi quyida ana shu muhim voqealarning qisqacha sharhi bilan tanishtiramiz muftiy hazrat turkiyalik deputatni qabul qildilar ko'kaldosh madrasasiga yangi mudir tayinlandi otanoyilar uchun seminar o'tkazildi yangi hayot jomesiga ilk g'isht qo'yildi eng yaxshi kitobxon tanlovining g'oliblari taqdirlandi turkiya delegatsiyasi bilan uchrashuv o'tkazildi endi xabarlar haqida batafsil so'z yuritamiz 1 may kuni o'zbekiston musulmonlari idorasi raisi muftiy nuriddin domla hazratlari turkiya parlamentining turkiya o'zbekiston parlamentlararo guruhi raisi deputat Osman mestenni qabul qildilar muloqotda ikki davlat o'rtasidagi hamkorlik yildan yilga ravnaq topayotgani ta'kidlandi turkiya tomoni muftiy nuriddin domla hazratlarini kelgusida hamkorlik aloqalarini yanada rivojlantirish uchun turkiyaga taklif etdi uchrashuvda mamlakatimizdagi referendum xalqaro talablarga muvofiq o'tkazilgani va xalqimiz uyushqoqlik bilan tarixiy jarayonda ishtirok etganini qayd etildi 3 may kuni ko'kaldosh o'rta maxsus islom bilim yurti pedagoglar jamoasining navbatdan tashqari majlisi bo'lib o'tdi unda tashkiliy masala ko'rilib bilim yurti mudiri etib abdulhakim Qori matqulov tayinlangani ma'lum qilindi yig'ilishda muftiy nuriddin domla hazratlari so'zga chiqib bugungi murakkab davrda yoshlarga islom dini mohiyatini to'g'ri tushuntirish diniy ta'lim sifatini yanada oshirish xalqaro ilg'or tajribalarni diniy ta'lim muassasalarida tatbiq etish kabi muhim masalalar bo'yicha o'z fikr mulohazalarini bildirib o'tdilar shuningdek madrasa rahbari va o'qituvchilari oldida mana shunday dolzarb vazifalar turganini alohida qayd etdilar toshkent shahridagi shayx şehr zayniddin jomi masjidda poytaxtimizda faoliyat yuritayotgan ota-onalar uchun o'quv seminar tashkil etildi tadbirda ota-onalarning ijtimoiy hayotda faol bo'lishi haqida ma'ruza qilindi shuningdek ta'ziya marosimi odoblari to'qima hadis aytishning hukmi va fatvo berishga kim haqli ekani xususida ham ma'lumotlar berildi beshinchi may kuni o'zbekiston musulmonlari idorasi raisi muftiy nuriddin domla hazratlari ishtiroklarida qur'on va tajvidni o'rgatish bo'limi mudiri shayx alijon qori tomonidan o'zgacha uslubda tayyorlangan muallim isoniy kitobi yangi nashrining onlayn taqdimoti bo'lib o'tdi unda muftiy hazratlari bu kitobning ahamiyati bugungi o'quvchilar uchun nihoyatda qulay qilib nashr etilgani haqida so'z yuritib bu ishga bosh qo'shganlar haqiga duolar qildilar uchinchi <muchimus> <muchimus> may kuni sirdaryo tumanida qaytadan bunyod etilayotgan yangi hayot masjidining ilk g'isht qo'yish marosimi bo'lib o'tdi unda o'zbekiston musulmonlari idorasi raisi muftiy nuriddin domla hazratlari ham ishtirok etib masjidning ilk yig'ishtini qo'yib berdilar tadbirda muftiy hazratlari jamoatga bugungi kunda diniy ma'rifiy sohada ulkan o'zgarishlar bo'layotgani buning samarasi o'laroq masjid va madrasalar yil sayin obod bo'lib borayotgani haqida so'z yurtdilar. shuningdek bunday masjidlar elimizga ma'rifat tarqatish maskani bo'lib xizmat qilayotganini alohida ta'kidladilar marosim davomida qur'on tilovat qilinib xalqimiz farovonligi va masjid qurilishiga hissa qo'shayotganlar haqiga duolar qilindi o'tgan hafta davomida o'zbekiston musulmonlari idorasi tasarrufidagi diniy ta'lim muassasalari talabalari o'rtasida eng yaxshi kitobxon tanlovining saralash bosqichi o'tkazildi 3 may kuni namangan viloyatidagi hidoya o'rta maxsus islom bilim yurtida ham tanlovning ilk saralash bosqichi bo'lib o'tdi g'olib bo'lgan talabalar vaqf xayriya jamoat fondi namangan viloyati filiali tomonidan pul mukofotlari bilan taqdirlandi bunday kitobxonlik tanlovlari imom termiziy va mir arab o'rta maxsus islom bilim yurtlarida ham tashkil etildi 2 may kuni o'zbekiston musulmonlari idorasi raisining birinchi o'rinbosari homidjon domla ishmatbekov turkiya respublikasi diyonat ishlari boshqarmasi vaqf tashkiloti rahbari o'rinbosari boshchiligidagi delegatsiyani qabul qildi muloqot davomida ikki davlat o'rtasidagi hamkorlik yildan yilga ramnaq topayotgani ikki yurt rahbarlarining do'stona aloqalari turli yo'nalishlardagi munosabatlarga zamin bo'layotgani ta'kidlandi iliq uchrashuv mobaynida tomonlar hamkorlikni yanada rivojlantirish bo'yicha o'zaro fikr almashdi 5 may kuni o'zbekiston musulmonlari idorasi raisi muftiy nuriddin Nomli hazratlari toshkent shahridagi Yakka Saroy jome masjidiga jamoat bilan juma namozini ado etish uchun tashrif buyurdilar juma namozi avvalida muftiy hazratlari jamoatga takabburlik illati uning oqibatlari va chin mo'min kibri havo manmanlikdan yiroq bo'lishi haqida maviza qilib yig'ilganlarni yaxshilikka chorladilar juma namozi o'qilgach yurtimiz ravnaqi va xalqimiz farovonligi yo'lida xayrli duolar qilindi joriy yilning 3 may kuni misrning al azhar universiteti aqida kafedrasi mudiri doktor avvod mahmud solim doktor muhammad abdulaziz mash'al hamda katta ustoz amal usmonlar imom buxoriy nomidagi toshkent islom institutiga tashrif buyurdi mehmonlar ustoz va talabalarga aqida ahli sunna va jamoaning e'tiqodiy qarashlari to'g'risida o'quv seminari o'tib berdilar shuningdek misrlik ulamolar abu bakr qaffoli shoshiy maqbarasi baroqxon madrasasi va usmon mushafini ziyorat qilishdi muhtaram azizlar sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan xabar va lavhalarimiz mana shulardan iborat edi kelayotgan haftamiz ham xayrli va barokatli o'tsin o'zbekiston musulmonlari idorasi matbuot xizmati Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.